Chatteris haqida o'sha ko'pchilik eshitdi va ko'pchilikda xabar bor. Lekin hech kimda to'liq xabar yo'q va hech kimda to'liq ma'lumot yo'q. O'shaning uchun ushbu videoni oxirigacha ko'rishingiz tavsiya qilaman, sababi Chatterislar narxlari, Chatterisga qanday yoziladi, Chatterisda kimlar ketadi, hammasini o'rganasiz. Aziz vatandoshlar, bugun Ramazon hayit bayrami va bu bayramda hayitlik qilish kerak, yaxshilik qilish kerak va bu sunnatdir. Aziz vatandoshlar, hayitlik deganda faqatgina pul nazarda tutilmaydi. Bir insonga ehson qilsangiz, o'shani o'zi kifoyadir. Sizlardan hayitlik so'rab qolaman. Ya'ni ushbu videoga atiga bir dona like. Barcha-barchadan Alloh rozi bo'lsin. Hayitlik uchun kattakon rahmat. Demak, videoni boshlaymiz. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, assalomu alaykum aziz ma'lumot sevar xalqim. Xabaringizlar bor, kecha o'sha charterlar haqida videolar chiqdi bir qancha va albatta faqatgina charterlarni kunini sanab berilgan, kuni aytib berilgan. Kerakli ma'lumot aytilmadi hech qaysi bir kanalda, chunki o'zim boshdan oxirgacha har birtasini ko'rib chiqdim va bugun sizlarga kerakli saralangan ma'lumotlarni berib o'taman. Undan oldin aziz vatandoshlar, to'g'ri, men berayotgan ma'lumotlar asosan Rossiya yoki o'sha Turkiya, Hindiston bo'lib ketyapti, lekin o'sha Rossiyaning to'liq ma'lumotlarini bera olmayapman. Xayrli so'rayman. Ya'ni ushbu videoga albatta obuna bo'lib, like bosib, ushbu videoni tarqatish, kimgadir bu albatta oddiy bir bosish, tarqatish bo'lsa, kim uchundir bu albatta katta bir yaxshilik bo'ladi. Aziz vatandoshlar, o'sha aytganidek, pastga qarasanglar, qirmizi qizil rangda obuna tugmasi bor. O'shani bosib, obuna bo'lishingizni iltimos qilaman va albatta kommentariy qismi sizlar uchun 7/24 soat ochib, bemalol o'zingizlar fikrlaringizni qoldiringlar. Va albatta ushbu videoda yagona iltimoslarimdan biri Padelisa gruppalarga tashlanglar, WhatsApp, Tulubba, Telegram, Facebooklardan Padelisa qilishinglarni iltimos qilaman. Kattakon rahmat. Demak, videoni boshlashdan oldin shaxsan o'zimga qanday murojaat qilmoqchi bo'lganlar uchun eslatib o'taman. Instagram orqali obuna bo'l tugmasini bosgan holatda SMS'larni yo'llashinglar mumkin va jonidir qo'limdan kelgancha yordam berishga harakat qilaman. Demak, videoni boshlaymiz. Marhamat. Demak, charterlar, xabaringizlar bo'lsa, 2-3 kun oldin charterlar haqida o'sha e'lonlar tugagan edi. Charterlar to'xtatilgani haqida bir video chiqargandim va o'sha videoda aytib o'tgandim, charterlar ikkita yo'lga bo'linadi. Yo, qo'yiladi qaytib yoki qo'yilmaydi. Lekin qo'yilishi albatta 80%ga 80% qo'yilishi mumkinligini xabarini bergandim. Sababi qo'yilmasi nimaga qo'yilmasi? Ya'ni to'g'riroq qilib aytadigan bo'lsam, 30-iyungacha ham chegaralar yopilgan edi. Va qaroriga qaraganda o'sha 1-iyulisidan uje chegaralar ochilishi ko'zda tutilgan edi albatta. O'shaning uchun qo'yilmasi mumkin charterlar, o'zi hech qancha qolmadi, bir oy qoldi deb o'sha qo'yilmasligi haqida bir 20% deb taxmin qilgan edi va albatta qo'yilish haqida 80% edi. Nimaga desanglar, juda ham katta, juda ham qimmat pulga karantin zonalari qurildi va karantin zonalari faqatgina o'sha 1 oy, 2 oy, 3 oy xizmat ko'rsatish uchun emas. Ya'niki, karantin zonalari qurilgandan keyin albatta bu xizmat ko'rsatish kerak xalqqa va albatta chegara ochilishi hali beri 100% fakt emas, imzolanmagan, ya'niki taxminan ya'ni 100% o'sha kuni ochiladi degan bir xabar yo'q. No, lekin albatta bu ham 80% ga ochilish ehtimollari bor. Chunki Turkiya havo yo'llari e'loniga qaraganda iyulisidan o'sha O'zbekistonga uchar ekan, ya'ni demakki, uje chegaralar ochilgan bo'ladi. Demoqchi bo'lganim, bilasizlar, chet eldan ya'ni anchadan beri charterlar qo'yilyapti, olib kelinyapti o'zbeklar va u yerda 14 kun xolosgina o'tirib, uje srazu joy almashyapti. Boshqalar kelyapti. Demoqchi bo'lganim, albatta charterlar qo'yilish ehtimollari bor edi. Faqatgina meni taxminimga qaraganda iyunnasidan uje qo'yiladigandi, yo'q. Oxiriga ham charterlar qo'yildi va buni ko'rib shaxsan o'zim juda ham xursand bo'ldim. Chunki haqiqatni aytaman, O'zbekiston ketmoqchi bo'lgan, ketish kerak bo'lgan o'zbek fuqarolarimiz juda ham ko'p va charterlarni yana bir tarafi juda ko'pi Rossiyaga qo'yilgan. Faqatgina Moskvaga emas, Rostovga bor, Sankt-Peterburg, Yekaterinburg, xullas juda ko'p yerlarga qo'yilgan. Hozir albatta hammasini podrobnostlarga tushuntirib o'taman va Turkiyaga yana 2 dona berildi. Mayda oxiriga bitta, 28-kunga va iyunnasiga bitta. Bilmadim, nimaga Turkiyaga oz qo'yilyapti, no Rossiyaga haqiqatan juda ham ko'p. Endi bilasizlar, Turkiyadagi fuqarolar bilan Rossiyadagi fuqarolarni o'rtasida million raznitsa bor, ya'ni 1000-2000 emas. O'shaning uchun balkim Rossiyaga juda ham ko'p charterlar qo'yilayotgan bo'lishi mumkin. Endi charterlarning narxiga kelaman, juda ko'pchilikni qiziqtirayotgan va ayni onda juda ko'pchilik shu narsani o'rganmoqchi bo'lgan fuqarolarimiz bor. Charter reyslarning narxlari birinchi chiqqanda o'sha Turkiyadan sotilgan narxlarni aytaman, $450 dan boshlangan narxlar, $400 ga ketgan ham bor.
450 dollarga ketgan ham bor va bu albatta ketganlar, bilet olganlarni aytgan ma'lumoti. Shaxsan o'zim u yerda qatnashmaganim uchun, chunki Istanbul Ankara yo'llari yopiq, shaxsan o'zim to'liq ma'lumotga ega emasman bu haqida. Aytishlariga qaraganda o'sha 450 dollar bo'lgan va 450 dollardan 400 dollarga tushirgan, undan keyin 300 necha pulga ham tushirgan va ayni ondagi charter reyslardan narxlari 275 dollar bilan 235 dollar orasida narxi bor. Endi nimaga bitta narxni aytmayapsan deydiganlar bo'lsa, sababi shaxsan o'zimga ham bitta narx aytilmadi. Balki boshqa Rossiyada bundaydir, balki Turkiyada, Dubayda bundaydir. O'sha uchun 275 bilan 235 orasi narxlari bor. Hozir men ham to'shni bilmayman to'g'risi. Buni nimaga aytyapman azizlar? Sabab ko'pchilik charter reysda bepul deb chiqqan blogerlar bor va albatta bunga ishonib borib olgan, charter reysda xabari e'lon chiqqan, nomeri kelgan, borganda narx aytishgan va o'sha blogerlar menga yozishyapti so'kib. Ya'ni noto'g'ri ma'lumot berayotgan blogerlar ham bor. Charter reyslar bepul, charter reyslar bepul emas. Balkin bepul qilish kerakdir, lekin bepul emas. Endi charter reysga biletimiz boru, boshqa boru deydiganlar uchun o'zini biletini hisoblayotganlar ham bor. Ya'ni o'sha olib bo'lgan biletinglar o'tib ketgan bo'lsa, albatta o'sha biletni ham hisoblab no'no qilishi mumkin. Faqatgina adashmayotgan bo'lsam, O'zbek havo yo'llariga bu narsa o'tadi. Boshqa havo yo'llariga menimcha o'tmaydi. Yana bilmayman, lekin o'tmashi 80% ga shunaqaroq. Endi chegaralar ochilishi o'sha iyunni lasidan, xudo xolasa, laylaydagilar va ko'pchilik aytayaptiki, iyun chegaralar ochilsa, oddiy reysda ketadigan bo'lsa, bizni karantinga olib boradimi? Yo'q. Agar chegaralar ochiladigan bo'lsa, karantinlar faqatgina qaysi ma'noda ishlaydi? Karantin zonasi o'sha kimdir uyidan chiqib qolsa, oilaviy olib borib, shu borada ishlaydi xolos. Atak oddiy reysdan borganlarga karantin zonalari ishlamaydi, uyiga ketaveradi. Va albatta charter reyslarda menimcha kunini biladigan bor, kunini bilmaydigan bor. Bu narsani to'liq hosilaga aytib o'taman va bitta ma'lumot. Charter reys Turkiyaga faqatgina Istanbulga kelyapti, u ham bo'lsa o'sha bir oyda 2 dona, 3 dona xolos. Lekin Rossiyani ko'plab shaharlariga boryapti. Bu albatta yaxshi. Ko'pchilik so'raganlar uchun ma'lumot berib o'taman. 13 may o'tib ketdi albatta. Istanbulga kelgan edi charter reys. Hozir kunlarni aytib, shaharlarni aytib o'tib ketaman. 13 may Istanbulga keldi, 14 may Sankt Peterburg, 15 Dehli, Hindiston. Juda ko'pchilik bor so'rayapti va elchixona bu narsani ma'lumotini bermayapti ekan ko'pchiligi Hindistonda. Kelmaydi, kelmaydi deb yolg'on gapirishyapti. Mana 15 kuni Dehliga borgan. Undan tashqari albatta 16 kuni Rostov, 17 may Kazan, 18 may Moskva, 19 may Sankt Peterburg, 20 may Moskva, yana 21 Istanbul kuni kecha kelgan edi. 22 London, 23 Novosibirsk va 24 Sharja Dubay. Aziz vatandoshlar, bu albatta may oyidagi o'sha o'tib ketgan reyslar edi, mana charter reyslarda. Endi mana 25-dan boshlanadi, ya'ni 7-iyunnigacha. Ularni ham sizlarga birin-ketin aytib o'taman, bilmaganlar bor albatta. Demak, 25 may Yekaterinburg, 26 may Moskva, 27 Sankt Peterburg, 28 may Rostov, yana 28 may Istanbul. Xabaringlar bo'lsin, 28 may kuni xudo xolasi Istanbulga yana charter reys keladi. Va 29 may Sankt Peterburg, yana 29 mayda o'sha kunining o'zida Moskva va 30 may kuni yana Moskva. Aziz vatandoshlar, may oyida deyarli bir dona Istanbulga kelyapti, qolgan hammasi Rossiyani shaharlariga kelyapti. Endi 1-iyundan yana qisqacha tezda aytib o'tib ketishim kerak. 1-dan to 7-iyungacha chiqqan jadval. Tak, 1-iyun Istanbulga kelyapti, 2-iyun Moskva, 3-iyun Dubay, Sharja. O'sha 3-chi kunining o'zida yana Moskvaga keladi. 4-iyun kuni Sankt Peterburg, 5-iyun kuni Moskva yana va 6-chi kuni Qohira. Qayerligini bilmayman, to'g'risi Malayziya bo'lsa kerak, adashmayotgan bo'lsam. 6 kuni yana Novosibirsk, 7 kuni Sankt Peterburg. Albatta bu 7 iyungacha edi, undan keyingisi yana birin-ketin o'sha iyun oyida chiqsa kerak. Menimcha 7 dan to 18gacha yoki 25gacha. Albatta bu narsani sizlarga xabarini berib o'taman. Aziz vatandoshlar, bugungi videoda o'ylaymanki, qaysi ma'noda sizlar kerakli ma'lumotlarni oldinglar. Undan keyin albatta qanaqadir yana ekstra qo'shimcha ma'lumotlar chiqadigan bo'lsa, albatta Maksimativ kanalni tomosha qilishingiz mumkin. Faqatgina bu kanalga obuna bo'lsangiz kifoya. Bugun hayit bayrami, Ramazon hayit bayrami va bu bayram bilan chin qalbdan butun musulmon ahlini tabriklab qolaman aziz vatandoshlar. Xayrli qilinglar, xayrli katta kichigi bo'lmaydi. Like bossanglar o'zi bitta xayrli hisoblanadi.
hammaga yaxshilik qilinglar aziz vatandoshlar. Bugungi kuninglar xayrli o'tsin. Sizlar bilan men Muhammad Jomadiy va tez orada Max Madziyev kanalida ko'rishguncha xayr salomat bo'ling.